alaykum, aziz do'stlarim. Sağ-salomatmisiz? Yaxshi dam olib turdingizmi? Kuningiz xayrli bo'lsin. Kimdir o'qishda, kimda ishdadir, kimdir uydadir. Biz ko'chaga chiqdik. Yotgan maysa, oralarda mayda gulchalar, daraxtlar. Jonivor bor o'simlik, dov-daraxt. Sizlarga ham salom. Xayrli bo'lsin. Hayot qaynayapti ko'chada. Havo ham issiq, hayot ham qaynayapti. Hayot qaynasin, havolar issiqsin. Ham kerak insonga. Quyoshdan bahramand bo'lish kerak. Do'stlarim, hammalaringizga sog'lik tilayman.